Bir sotixga yaqin joy 47 ming dollar. Hammaga assalomu alaykum, sizlar bilan uychi borlar. Xo'p, biz Keles tomondamiz, Abdurahmon degan joyda. Bu yerda okela eng zo'r joyi 60 ta ketma-ket kotej tushibdi. O'shandan 40 ta sotilibdi. Suvdasi zo'r, kirib yashashga tayyor, holati yaxshi. 20 dona qolgan uy egalari nomerini qoldiryapmiz. O'rtada hech qanaqa vositachi, realtor boshqa narsa yo'q. Primo o'zlari qilib, o'zlariga tushasizlar. Xullas 47 ming dollardan bo'lyapti. Uy ichini ko'ramiz. Juda ko'pchiligimiz so'rashuvda arzonchi uylar. Xohlang korobka oling, xohlang kirib yashashga tayyor pat ключ oling, xohlang qanaqadir jarayonda to'xtaganda o'shanaqa holatda oling. Xo'p, uy ichiga kiradigan bo'lsa, bismillah. Bu mana oka kuxnyamiz bo'lyapti. Kuxnyamiz. Bu hol. Hol bitta xona sifatida qabul qilasizlar. Bu yerda отдельный sanuzel bor, ya'ni ichki sanuzel. Bu yerda bitta xonasi. Holati yaxshi. Kirib yashashga tayyor va bu mana ikkinchi xonamiz. Uyimiz okala cho'pli polda ekan. Xullas kirib yashashga tayyor, narxi juda ham byudjetli. Alohida chiqadiganlar bor-ku, ketma-ketlikda ham sotiladi. Aka-ukalar yoki oshna og'aynilar yonma-yon olamiz deb bir niyat qilib qo'yishgan bo'lsa. Okalar manzilni yana bir marta aytaman. Keles tomonda Abdurahmonovda, Toshkent tumani. Kadastrlarni shaxsan o'zim ko'rdim, hammasi alohida chiqibdi, kadastr dokumentlari tayyor.